Abdulla Nabiyev, Chilonzor, Mirobod, endi Maksim Gorkiy. Ha, eslatib o'tamiz. Aurum Cosmos Focus Detailing hamkorligida o'zimizni Maksim Gorkiyda servisimizni ochdik. Man tushunmayapman hozir, biz qayerdamiz hozir? Qara. To'g'ri Maksim Gorkiy chorraha bo'ladi. Aha. Buyuk Ipak yo'li metro deyishadi. Aha. Kelaverishingda chap qo'lda sayohat to'yxona. Kelaverasan, kelaverasan Salom choyxonaga yetmasingdan o'ng qo'lda korzinka bor. O'shanga yetmasingdan даже 50 metr, 100 metr yetmasingdan o'ng qo'lda bizaniki o'rtoq. Maksim Gorkiydagi joyimizda Abdulloh ukamiz o'zi sizlarni kutib oladi. Telefon nomerlar qoldiramiz. Постоянно o'zi shu yerda bo'ladi, ish boshqaruvchi shu bo'ladi. Abdulloh, nima qilyapsan mashinaga hozir? Oldinlar bu bir o'rnatishda beramiz. Qirilib yomon bo'lib ketgan ekan, a? Ranglari o'chib ketgan ekan. Bu mashina nima bo'lgan? Abdulloh ukamiz hamma taniydi, eski klientlarimiz hammasi taniydi. O'zi shu yerda bo'lib, sizlarni kutib olib, ishlarni sifat qilib beradi.